Assalomu alaykum hammaga. Cobalt mashinasidan benzin olishni o'rgatib o'tamiz. Hozir mana o'rtadan benzin trubkasi kelgan, ko'k, sal orqaroq oling, salgina ko'k стопор bor, chiqarib olamiz plastmas. Ikki chekkaga qayirsak, o'zi chiqib keladi. Ikki chekkaga shunday tortsak, chiqadi. Hop, oldiga shlangni pastga bitta bosib, tepa bitta bosib, shunday ko'tarsak, chiqadi. Chiqdi. Endi баклажка ni tiqamiz. Баклажка ni tiqmasak ham bo'ladi, shoshmay turing. Endi bu yoqqa предохранитель ochib olamiz. Крышка si yopilgan bo'ladi, ochishdan bo'lsa kerak. Bu yerda bitta rele bor, releni shunday sug'uramiz. Mana bu ariqchasi o'zimizga qarab turgan bo'lishi kerak. Siz баклажка ni ushlab turing, aka. Tortamiz. Bizga bitta sim kerak bo'ladi, ozgina sal teparoq sim kerak bo'ladi. Yaxshilab ahamiyat qilamiz, pastroq. Bu yerda R2 deb qo'yibdi. Ana shu burchakda mana bitta tishi bor, o'shanga sim tiqamiz. Tiqamizda, mana bu plyus bo'ladi, o'shanga bitta tegizamiz. Баклажка ni olib berib turing shu yerga. Benzin chiqyapti, bo'ladi. Bizga shunchagina benzin kerak bo'ldi. Bu yoqqa qaratib qo'ying. Mana xuddi mana shunaqa skrinshot qilib olingizlar. Osongina benzin olib chiqqan narsa kuyib qolmagan. E'tibor uchun hammaga rahmat. Kanalimizga obuna bo'lib qo'yingizlar.